boshlashga ruxsat beryapti. Dastlab maydon egalari to'pni o'yinga kiritishdi. Navbahor mavsum oldidan dastlab Namanganda, keyinchalik Toshkent shahrida ma'lum to'p surish yoqimli, lekin unga moslashish, hayajonlanib qolmaslik ham muhim. Zarba hozir Sug'diyona kutilmaganda oldinga o'tgan edi. İskender Shoyqulov maydon markazini bosib o'tib, bosh bilan zarba amalga oshirdi. Holatni takroran tomosha qilamiz. Turkmaniston Yaponiya bahsi Osiyo Kubogida chiroyli gol muallifiga aylangan edi Omonov. Hozir uzatma. Darvozabon xatoga yo'l qo'yishi mumkin edi. O'tkirbek Yusupov mezbon muxlislarni biroz xavotirga solib qo'ydi. Jermel yetib kelgan. Barcha bo'ydor o'yinchilar raqib jarima maydoni ichida. Yuqoridan uzatma. Qulmatov zarba, Norxonov zarba, gol! Uchrashuvda hisob ochilmoqda. Shohruz Norxonov raqib darvozasiga to'p kiritdi. O'yindan tashqari holat yo'qmi? Hakamlar o'yin demak, golni inobatga olishayapti. Hozircha biz takroriy lavhani qaytadan ko'ramiz. O'yindan tashqari holat yo'q. O'yindan tashqari holat yo'q, qadrli do'stlar, bu toza gol. Hujumning rivojiga e'tibor qarating. Qulmatov o'tkazib yubordi, himoyachilar xatoga yo'l qo'yishdi. Shohruz birinchi taymning so'nggi daqiqasi. Hakam kamida 1 daqiqa qo'shib beradi. Qutunchaning Salavyov o'ng qanotga uzatma. Davron Xoshimov. Zafurov. Abbos Ulomov edi bu. Ulomovning uzatmasi, zarba bormi? Hozir penalti borasida savol yuzaga kelyapti. Hakam yo'q demoqda. Qani yuqoridagi holat. Xo'sh, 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 xo'sh. Jarima zarbasi. Top yuqoridan ko'tarildi. Bosh bilan yo'llangan zarba. Yana bir zarba. Hozir qanday imkoniyat yuzaga keldi maydon egalarida. G'ofurov, Salavyov, Mahmud Hojiyev. Zarba Mahmud Hojiyevdan hozir. Darvozabon yana bir bor jamoasini goldan qutqarib qoldi. Shohruxni mana shunday zarbalari uchun ham Mo'mon Hasanov kurashga tashladi. E'tibor qarating, to'pni egallab olib darhol zarba amalga oshirganchaning G'ofurov aldamchi harakatlar, Mirzohga o'tib ketyapti. Raqibdan uzatma. To'p qaytarildi. Zarba! Ivan Salavyov yakın masofadan hozir darvozani aniq nishonga ola bilmadi. E'tibor qarating, qanday qulay imkoniyat yuzaga kelgan edi maydon egalarida. Ivan Salavyov aldamchi harakatlar. Kim kelish kerak? Salavyov jamoadoshlaridan yaqinroq kelishni so'radi. Davron Xoshimov uzatma, yuqoridan ko'tarilmadi. Himoyachilar qaytarishmoqda. Hakamning qarori qanday? Hozir ko'ramiz. Hozir Shirinboy Abdullayev raqibning oyog'iga zarba berib yuborgan edi, qadrli do'stlar, mana bu vaziyatda. Turdi. Abdurahimov edi bu. Salavyov. Azim Ahmedov,
Ahmedovning zarbasi, yana darvozabon to'pni qaytarmoqda. Azim Ahmedovning zarbasini mana takroran tomosha qilib o'tirgan edi. Mana shu futbolchi o'tgan mavsum Ivan Salavyov yuqoridan uzatma, himoyachilar qaytarishdi. Hoshimov kimga? Kimga? Noaniq uzatma. Yo'lgash Ismoilov to'pni yo'qotib qo'ydi. Bundan oldin futbollik ishlatilgan. Va yana yordam ko'rsatiladi. Yana to'xtalish bo'lmoqda. Isoqjonov, Salavyov, Isoqjonov, Islombek qanday qarorga keladi? Yana orqaga Ivan, yana da orqaga Mirzohid G'ofurov, jarima maydoniga uzatma, bosh bilan va zarba! Hozir Islombek Isoqjonov zarbani amalga oshirgan edi. Burchak to'pi bormi? Ko'ramiz. Menimcha bor. Yoki yo'q. Marko Kolakovichga yordam kerak. Har holda u maydonda yotibdi. Sariq qarshiga Islombek Isoqjonovga. Isoqjonov juda ham qizishib ketdi. Bo'ldi qadrli do'stlar. Navbahor o'z maydonida Jizzaxning Sug'diyona jamoasiga qarshi birinchi turni mag'lubiyat bilan boshlayapti. Ulug'bek Baqoyev o'tgan mavsumdan farqli o'laroq bu gal aynan safarda o'ynab ortga 3 ochko bilan qaytishning uddasidan chiqdi. Asosiy qahramon Shohruz Norxonov standartdan so'ng o'r raqib darvozasiga to'p kiritdi. Zuhriddin Qilichev sharhlab bordim, e'tiboringiz uchun rahmat. Hozircha xayr. Salomat bo'ling.